90. masalaya qaraydigan bo'lsak, metal va sulfat ionlaridan o'rta tuz kristal gidrati tarkibida massa jihatdan vodorod, kislorod bo'lsa, shu kristal gidratning 0,3 mol tarkibli atomlar sonini aniqlang. Demak, metal sulfat kristal gidrati bo'lgan N-ta suv. Shuning tarkibida vodorodning massa ulushi 4,7%. Ya'ni vodorod, mana shu vodorod. Mana shu vodorod 4,7%. Kislorodni foiz berilgan, ya'ni kislorodlar jami hammasi. Kislorodlarni hammasi demak 66 67 foiz, ya'ni kislorodlar mana bu va suvdagi kislorod 66 67 foiz ekan. Ana endi biz nima qilsak bo'ladi? Ekvivalentda yaxshi, ya'ni hali o'tmaganmiz, o'sha bilan bog'liq bu masala. Agar yaxshi tushunmasangiz, ekvivalentdan keyin bir qarasangiz bo'ladi. Ana endi qaranglar, vodorodning foizi bor, vodorodning foizi bor, to'g'rimi? Biz vodorod orqali mana bu yonidagi kislorodning foizini topib olsak bo'ladi. Qanday qilib? Chunki har doim suvni 18 gramda 16 gram kislorod va 2 gram vodorod bo'ladi. Ya'ni 2 gram vodorodga 16 gram kislorod har doim to'g'ri keladi. Ya'ni massa nisbati 2 ga 16 bo'ladi. Ya'ni kislorod vodoroddan 2 ga 16 degani 1 ga 8. Ya'ni vodoroddan kislorod har doim 8 marta massa jihatdan ham va shu bilan birgalikda foiz jihatdan ham katta bo'ladi suvni tarkibida. Ya'ni vodorodni 8 ga foizini 8 ga ko'paytirsak, suvni tarkibida kislorodni foizi kelib chiqadi. Ya'ni bizga 4,17% berilgan vodorod 4,17%. Shuni ko'paytiradigan bo'lsak 8 ga suvni tarkibidagi kislorodning mass ulushi kelib chiqadi. Demak, ko'paytiramiz. 8 ko'paytirilgan 4,17. 33 36 foiz bizda, demak 33 36 foiz, demak bizda suvning tarkibidagi kislorodning foizi kelib chiqdi. Ya'ni mana bu 33,36 foiz. Suvni o'zi esa 33,6 ga 4,17 ni qo'shsak, suvni o'zi kelib chiqadi. Ya'ni vodorod bilan kislorodni qo'shsak. Suvni o'zi esa jami 33 37,53 foiz. Ya'ni mana bu suv jami hammasi 37,53 foiz. Jami 100 foizdan ayiradigan bo'lsak, qolgani metal sulfat kelib chiqadi. 100'den ayıradığım bölsek 62 bütün 47 faiz metal sülfatı var. Yani şimdi bize metal ile SO4'nin massa nisbatını topladığım bölsek ki SO4'nin ekivalenti orkalı metalını topluşuş bize gibi muamma bu meydan. Bize de cam iki sarotlar berilgen faizi 66-67 faiz. Cam iki sarotlarının faiziden suvni tarkibida kislorodning foizini ayirib tashlaydigan bo'lsam, ya'ni 33-36 foiz bor suvni tarkibida ayirib tashlaydigan bo'lsam, metal sulfatni tarkibidagi 33-36 dan ayiradigan bo'lsam 33-31 foiz metal sulfatni tarkibidagi kislorod kelib chiqadi. Ko'k bilan yozaveraylik. 33,31 foiz. Demak, bu metal sulfatni tarkibidagi kislorodning foizi. Ana endi metal sulfatni tarkibida kislorod bilan oltin gugurtni massa nisbati 1 ga 2, ya'ni 32 gram oltin gugurt bo'lgan vaqtda kislorod 64 gram bo'ladi. Lekin bizda 33,31% kislorod bo'lgan vaqtda qancha oltin gugurt bo'ladi? Bizga oltin gugurt kerak emas ekan o'zi. Birdaniga SO4ni topolsak bo'ladi. Ya'ni 96 gram SO4 bor, to'g'rimi? Ya'ni 96 gram SO4 bo'lsa mana shuni foiz qancha? 64 gram kislorodimiz mana shuni tarkibida mana 33,31 foizni egallayapti. 96 qancha deb topadigan bo'lsak, 33,31 ni 96 ga ko'paytira 64 ga bo'lishimiz kerak. Bizada o'zi mana 96 bilan 64 qisqarib ketadi. 1 ga 1,5 nisbat. 1,5 ni 33,31 ga ko'paytirib qo'yishim kerak degani. 49 ni 965 foiz. 49 ni 965 foiz bizada, demak SO4 ni foizi kelib chiqdi. 62 47 foiz metal sulfatning foizida SO4ning foizini ayirib tashlaydigan bo'lsam, qolgani metal. Tepasini o'chiraman, sig'may qoladi chunki mana bu joydan. Demak, 62,47 foiz bor edi bizada. 49 butun bu to'xtaylik, o'chirmaylik boyagini.
Demek bize de 62 bütün 47 faiz bu arada. Şuna ayrı diyen bulsak 49 bütün 965 ne? Metalın faiz gelip çıkadı. Demek 62 kredinden ayıramız. Ayrı diyen bulsak bize de 12 bütün 505 faiz gelip çıktı. Bu metalın masa oluşu. M1 taksim M2, M1 taksim E2 diyen formula bu arada. Uşandan faydalanan halette işlemiz. Yani 12 bütün 505 taksim 49 bütün 965. Bu SO4'un faizi. Bu cihaz SO4'un ekvivalentine koyuşumuz gerek. SO4'un valentliği 2. Massası 96. 96'ın valentliği 2'ye bölgeyen bölsem ekvivalent gelip çıkadı. Bu arkayı biz metalın ekvivalentini top olsaydı böyle 12 bütün 505'e kupaytırıp bölümüz 49 bütün 965'e. Metalın ekvivalenti 12 gelip çıktı. Demek bunu 2'ye kupaytıra diyen bölse 24. Demek metal magni boyan bölüşü mümkün. Bize de demek metal magni şu kristal hidrat 0,3 molada tarkibde atomlar sonunu anıklayın. Demek magni sülfat iken formulamız bu lekin titandan bölüşü mümkün. Biz aslında çünkü torki kupaytırsak 48 çıkart titan torki ile. Lekin magni sülfat de bolun ya mesela bu masalada enta su. Ana endi qarayla. 62,47% metal sülfat bor edi. Ya'ni magniy sulfatimiz 62,47%. Bu 24 qo'shamiz 32 qo'shamiz 64. 120 gram magniy sulfat bor. Mana shu 120 gram, ya'ni magniy sulfatni hisobladim, 120 gram chiqdi. Mana shu bizada mana berilgan 62,47%. 62,47%. Qolgani suvda eslasanglar 37 bütün 53 faizin topa diyen bolsam bize de suni massası gelip çıkardı. 120 kupaytıramız 37 bütün 53 ke bölemiz 62 bütün 47 ke 72 gelip çıktı. 72'ni 18 ke bolsak en gelip çıka en 4 ke. Demek bize de magne sülfat kupaytırılgan enta su bo'lgan form uzr 4 ta su bo'lgan mana shuni 0,3 molun tarkibidagi atomlarni sonini aniqlashimiz kerak. 0,3 molun tarkibida bizda 1 molun tarkibidagi atomlar bor. 1 molun tarkibida 1 2 4 qo'shsak 6, 4 kere 3 12, 12 6 qo'shsak 18. Sanasanglar 18 ko'paytirilgan 6.02 10 üstü 23 ta atom bor. Lekin bizda 0,3 mol uchun so'rayapti. 0,3 molda nechta atom bor? Shuni hisoblab olamiz. 0,3 ni 18 ga ko'paytiramiz. Ko'paytiramiz 6.02 32.508 10 üstü 23 degan son chiqdi. 32.508 10 üstü 23, ya'ni 10 üstü 22 lik holatda C javob bo'ladi. Demak, 90-chi masalamizni javobi bizda C javob bo'lar ekan. Demak, 90 C.